Assalomu alaykum barchaga. Ushbu video darsimizda elastin sintezi va elastinga tegishli bo'lgan kasalliklar haqida gaplashib chiqamiz. Demak, rejalarimiz: birinchisi elastin sintezi, ikkinchi rejamiz elastinga tegishli bo'lgan kasalliklar, ulardan biri Marfan sindromini gaplashib chiqamiz. Xo'p, birinchi rejamiz elastin sintezi. Elastin bu cho'ziluvchan oqsil hisoblanadi va quyidagi organlarda uchraydi: terida, o'pkada, yirik arteriyalarda, elastik boylamlarda, ovoz boylamida, epiglotisda va ligamenta flava, ya'ni sariq boylamda uchraydi va shu organlarga elastiklik xususiyatini, ya'ni bemalol kengayish, cho'zilish xususiyatini beradi. Endi elastin sintezini ko'radigan bo'lsak, elastin sinteziga javobgar bo'lgan DNKdan RNK sintezlanadi, ya'ni transkripsiya bo'ladi. Informatsion RNKda esa ribosoma orqali o'zini oqsilini sintezlaydi. Shu chiqqan birinchi oqsil trapelastin deyiladi. Endi trapelastin hujayra ichidan hujayra tashqarisiga chiqadi va hujayra tashqarisida fibrillin degan oqsil bilan qo'shiladi. Fibrillin bilan qo'shiladi. Endi lizil oksidaza fermenti trapelastin oqsilini bir-biri bilan bog'lab cross link hosil qiladi. Ya'ni bir-biri bilan cross link hosil qiladi va bu cross link desmosin cross link deyiladi. Ya'ni trapelastin 3ta trapelastin oqsili desmosin cross link orqali bir-biri bilan bog'lanadi. Endi bu rasmda elastin oqsilini, ya'ni trapelastin molekulalarini bo'shashgan holatini ko'rishingiz mumkin. Bu rasmda esa trapelastin molekulalari kengaygan, cho'zilgan holatda turibdi. Ya'ni bu elastik tolani kengaygan, cho'zilgan holati, bu elastik tolani bo'shashgan holat. Endi elastin oqsilini elastaza parchalab tashlaydi. Bu elastaza neytrofillardan chiqadi. Bu elastazani jigardan ishlab chiqariladigan alfa 1 antitripsin oqsili bloklab turadi, ingibirlab turadi. Natijada elastaza funksiyasi yo'qoladi, elastin parchalanmay turadi. Agar alfa 1 antitripsin defitsitligi yuzaga keladigan bo'lsa, ya'ni jigar alfa 1 antitripsin ishlab chiqarmasa, elastaza aktivligiga qarshilik qilolmay qoladi va natijada KOP, ya'ni o'pkaning surunkali obstruktiv kasalliklari kelib chiqadi. Buni hozir keyingi slaydda batafsil ko'rib chiqamiz. Endi elastinni kollagen bilan solishtiradigan bo'lsak, elastinda kollagenga o'xshab glitsin, lizin, prolin aminokislotalarini saqlaydi va bunda, ya'ni elastinda gidroksillanmagan aminokislotalar ko'p bo'ladi. Bunda gidroksil lizin uchramaydi, gidroksprolin uchraydi, faqat kollagenga qaraganda kamroq bo'ladi bu. Va elastinda glukozillanish jarayoni bo'lmaydi, ya'ni uglevod qo'shish bo'lmaydi. Demak, ikkalasini solishtiradigan bo'lsak, elastin kollagen, ikkalasida o'xshash belgilari glitsin, lizin, prolin bo'ladi. Endi elastinda gidroksil lizin yo'q, kollagenda bor. Endi ikkalasida ham gidroksil prolin uchraydi, faqat elastinda bu miqdori kamroq bo'ladi. Endi glukozillanish elastinda bo'lmaydi, ya'ni uglevod qo'shish kollagenda uchraydi. Xo'p, endi kelinglar alfa 1 antitripsinning organizmdagi funksiyasini, ahamiyatini ko'rib chiqamiz. Alfa 1 antitripsin jigar tomonidan ishlab chiqariladi, ya'ni jigar alfa 1 antitripsinni qonga chiqaradi va bu alfa 1 antitripsin qon orqali borib o'pkaga, o'pkani atrofini qoplab oladi. Qoplab olib, elastaza ta'siridan o'pkadagi alveolalardagi elastinni parchalanishidan saqlab turadi. Ya'ni elastaza qon hujayralariga kiradigan neytrofillardan ishlab chiqariladi elastaza va elastaza fermenti borib vazifasi elastazani, elastinni parchalab tashlash vazifasini bajaradi. Endi bu yerda buni ingibitori alfa 1 antitripsin bo'lgani hisobiga o'pkadagi elastin oqsili elastaza tomonidan parchalanmay turadi. Bu normal funksiyasi. Endi agar alfa 1 antitripsin defitsit bo'ladigan bo'lsa, ya'ni jigar alfa 1 antitripsinni ishlab chiqarmay qo'ysa, qonda miqdor umuman yo'q bo'lib ketsa, elastaza boradi, borib o'pkadagi elastinni bemalol parchalab tashlaydi. Ya'ni uni ingibitori alfa 1 antitripsin o'pkani qoplamaganligi hisobiga elastin parchalanadi va natijada emfizema kasalligi kelib chiqadi. O'pka zararlanadi. Endi alfa 1 antitripsinning defitsitligi kasalligi autosomal kodominant tipda irsiylanadi. Bu kodominant qandayligini genetika bo'limimizda batafsil o'tamiz. Bunda alfa 1 antitripsinning funksiyasi buziladi yoki miqdori tushib ketadi. Alfa 1 antitripsin elastaza fermentining ingibitori hisoblanadi. Agar elastaza
oshiqcha bo'ladigan bo'lsa, ortib ketadigan bo'lsa, elastin parchalana boshlaydi va elastinlar parchalanib ketadi. Bunda elastazin ingibitori hisoblangan alfa brand tripsin bilan neytrofil ishlab chiqaradigan elastaz o'rtasida muvozanatning buzilishi kelib chiqadi. Bu alfa brand tripsinning normal funksiyasi va yetishmagandagi patologiya, ya'ni o'pkadagi emfizema, o'pkani surunkali obstruktiv kasalliklarining kelib chiqish mexanizmi. Keyin kasalligimiz Marfan sindromi. Marfan sindromi autosomal dominant tipda irsiylanadi va bu biriktiruvchi to'qimani kasalligi hisoblanadi. Bunda quyidagi organlar zararlanadi: skelet, ya'ni skelet suyagi, yurak va ko'zlar zararlanadi. Bunda fibrillin 1 genida mutatsiya bo'ladi. Bu FBN1, ya'ni fibrillin geni 15-chi xromosomada joylashgan bo'ladi. Natijada fibrillin 1 oqsilini defektiga sabab bo'ladi. Bu fibrillin 1 oqsili glikoprotein oqsil hisoblanadi. Etropiya elastin bilan qo'shilib, elastinni hosil qilardi. Endi Marfan sindromidagi klinik belgilar: uzun qo'l oyoqlar, ko'krak qafasining deformatsiyalari. Bunda ikki xil ko'krak qafasi deformatsiya bo'ladi. Rasmda ko'rishlar mumkin. Birinchi varianti, ko'krak qafasi ichkariga botib kirishi mumkin, ekskavatsiya deyiladi, yoki tashqariga botib chiqishi mumkin, bu carinatum deyiladi, pectus carinatum. Bu ko'krak qafasini oldinga bortib chiqishi, yoki pigeon chestam deyiladi, ya'ni kabutar ko'kragi ham deyiladi. Ikkinchi, ichkariga botib kiradigan variantini pectus excavatum deyiladi. Keyingi klinik belgisi bu hypermobil joints, ya'ni bo'g'imlar harakati ortib ketadi. Uzun ingichka qo'l va oyoqni barmoqlari, bu arachnodaktil ham deyiladi, ya'ni o'rgimchak barmoq. Keyingisi aortani medial qavatida, ya'ni tunika mediada sistik nekroz uchraydi. Keyin aorta ravog'ini anevrizmasi yorilib ketishi mumkin yoki dissection bo'lishi mumkin. Bu ko'pincha o'limga shu klinik belgisi sabab bo'ladi. Keyingi klinik belgi bu mitral klapanning prolapsi, ya'ni mitral klapan kuchsiz bo'lib qoladi. Natijada regurgitatsiya, ya'ni qonni orqaga qaytib chiqishi uchraydi. Keyingi klinik belgi bu spontan pnevmotoraks, ya'ni ko'krak qafasini spontan o'z-o'zidan yorilib ketishi yoki ochilib qolishi spontan pnevmotoraks deyiladi. Mana bu rasmda Marfan sindromining umumiy klinik belgilari hammasi yig'ilgan. Bunda birinchi belgini yana ko'rib chiqamiz: ektopiya lentis, ya'ni gavharni noto'g'ri joylashishi o'tkir miopiyaga olib keladi, ya'ni og'ir darajadagi miopiyaga olib keladi. Bunda gavhar yuqoriga va lateral tarafga qarab qoladi. Misol uchun, bu lateral taraf, ya'ni ikki yon taraf deydigan bo'lsak, gavhar yuqoriga va lateral taraf, ya'ni bu yerga yoki bu tomonga qarab qoladi. Bu og'ir darajadagi miopiyaga olib keladi. Keyingi klinik belgisi bu yurak klapanlarida defektlar, keyin ko'krak qafasining deformatsiyasi, ko'rib chiqdi pectus carinatum bo'lishi mumkin yoki pectus excavatum bo'lishi mumkin. Ya'ni ko'krak qafasi ichkariga botib kirishi mumkin yoki tashqariga botib chiqishi mumkin. Shu deformatsiyalar uchraydi. Keyingisi aortadagi kasalliklar: aortic dissection va aortic aneurizma. Keyingi ingichka qatqomat, ya'ni bo'yi ingichka uzun bo'ladi. Keyingi klinik belgisi bu Barry anevrizmasi, ya'ni pufaksimon anevrizmalar, miyadagi qon tomirlarining pufaksimon anevrizmasi Barry anevrizm deyiladi. Keyingi klinik belgisi bu high arched palliati, ya'ni bularda tanglayi ichkariga botib kiradi. Bizda normada taxminan bu ko'rinishda botib kirish bo'lsa, ya'ni egriligi kamroq bo'ladi. Bularda esa egriligi o'ta katta bo'lgani hisobiga shu high arched palliati deb nom berishgan. Keyingi klinik belgi bu spinal deformatsiyalar, umurtqa pog'onasining deformatsiyalari, bu skolioz, yon tomonga qiyshish, giperkifoz. Bo'yin umurtqalari oldinga egiladi, ko'krak umurtqalari esa orqaga egiladi. Shu egrilik ortib ketadi, ya'ni giperkifoz bo'ladi. Keyingi klinik belgilari bu arachnodaktiliya joint hypermobility, ya'ni arachnodaktiliya bu o'rgimchak barmoq, qo'l oyoq barmoqlari uzun, ingichka uzun bo'lgani hisobiga o'rgimchakni barmoqlariga o'xshatib, o'sha arachnodaktiliya deb nom berishgan. Keyin bo'g'imi harakati ortib ketadi. Keyingisi hyperextensive skin, ya'ni terisi cho'zuluvchanligi ortib ketadi va uzun qo'l oyoqlar uchraydi. Bu video darsimizda asosan beriladigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.